Assalomu alaykum akalar, yaxshimisizlar, tuzukmisizlar? Mana shu qushlar sotiladi. Uchib o'ynaydi. Garantiyali xudo xolasa. Mallavosh bilan qo'shtiq, moda jup tuxumga tayyor bular. Moda endi ishlaydi birinchi partiyani. Tuxumga harakat qilishyapti. Oq nar. Yakka parvoz, jupi yo'q. U sochga jup surab yurishibdi bir-biriga. U sochda nari ketib qoldi. Qaygadir. Sizalar jup ikkovi, tuxumga tayyor sizalar. Modasi qo'shtiq, nari lissi. Lissi burab tortib 5-6 ta tortib o'ynaydi. Qo'shtiq moda bitta ikkita o'ynaydi. Lekin nar ko'tarilib qolib ketyapti, moda ertaroq cho'layapti tuxumga harakat qilib. Nar, mallavosh nar, yakka parvoz kurugida tortib o'ynaydi. O'ynamasa kaptar qaytarib olinadi. O'ta kuchlik. Yakatunlar. Tug'lari ham tekis hammasini. Yakatunlar ham o'ta kuchli, zo'r narsa. Kaptar ichidan yorib o'ynaydi. Qiziqqanlar bo'lsa mana shularni hammasini o'ptim desa o'ptim. Jup desa jup. O, bular ichida ikkov sizani, ikki uni sochni uchirib beraman. O uchov oq setirada. Kaptar uchib o'ynamasa telefon qilsanglar pulinglarni qaytarib beramiz. Hammasiga garantiyali 100%. Uchirib beriladigan 3 ta, 3 ta setirada. Lissi bilan qo'shtidan bola nasa cho'bi chiqyapti. Bitta duh cho'bi berdi, 2 partiya nasa cho'bi berdi. Ammo lissi bermadi 2 partiyada. Bolani ham nasalari vashi asal chiqaryapti. Nasalari ham katta-katta, yirik-yirik sifatli chiqyapti. Moda soch. Moda soch yomon yuryapti hozir. Mana shu lissi ikki ochib ketadi. Soat, 4 soat, moda 5 soatgacha yuryapti. Ammo kaptarga qo'shilmaydi soch. O'zi yakka ajrab chiqib ketyapti. O'yini kam, pastda o'yini kam, tepada ko'p o'ynaydi. Mallavosh ham o'ta kuchlik. Mana shu ikkovlari vashi kuchlilar ikkovi. O, orqada qo'shdi Mallavosh ham jup. Akalar puliga keladigan bo'lsak, pulini 500 mingdan jupi. 1,5 millionga berib yuboramiz o'ptimga. Tuxumga tayyor xudo xolasa qushlar. Xudo xolasa uyaltirib qo'ymaydi qushlar. Mana narlar ikkovi. Tug'i tekis. O, ushlaganimiz endi qiyshayib qolibdi, aka tug'di.